160 kilo bitta katta novvosimiz. Assalomu alaykum akalar, tarozi xizmatiga yeganmiz. Mana shu novvoslarimiz kilosi 60 mingdan sotildi. Oltita chiroyli chiroyli novvoslar ekan mana. 6 kiloga 30 kilo skitiya bo'ldi akalar. Ha. Bittalab yemagan yemiga tortdik. Puli naqd ustida. Bo'lsa aloqaga chiqib qo'yasizlar, olaveramiz. Chiroyli chiroyli novvoslarni. Hozir kelishtirib beramiz. Yo'lda qarab berish kerak mana shu. Ketdi. Bittasini sen to'xtaveradi. Ketdi. Torting. Bo'ldimi? Torting yo'q. Orqa chiqqan yo'q. 463 Necha kilo? kilo. 463 kilo ekan. Bo'ldi aka. 510. 510 kilo. Like bosinglar. Like bosinglar. Beylar, ha? Dilshod akam mana efirga chiqib yuboramiz, prям efirga. Kelinglar. Bo'ldi. Mana shu ham kuchli ekan. Bu ham yaxshi keladi kiloga. Yo'q pul. Ketdi yo'q, chekamroq yo'q. 470. Qo'lingiz ovora ne? Qo'lingizni olib oling. Qo'lingiz ovora. Tarozdasiz. 519 519 kilo. Kilolarni, kilolarni ko'rib olinglar. Iloji bo'lsa like bosinglar. Like bosinglar mana Dilshod akam gaplariga. Har bitta like bos. Qara, hozir uchovini yuklaganimizdan keyin sen bitta muftani Ketdi. kuyasan, orqaga minsovoy tushadi aravaga. Ketdi. To'rtta bo'ladi, tashla. Ketdi. Ha, uzun arg'amchingizni olib chiqasiz, Bosing. olib kirasiz, shuni yig'di. Bosing. Arg'amchi yo'q. Yo'q, bormi? Bosing. Bosing. Haydi, haydi. Dumini bitta qarang. Ha, bo'ldi. 2 minutlardan bering endi Dilshod aka. Tovar yo'q, ketdi. Bu, Pasaymoqchi. o yaxshi ketdi. Zo'r keldi. Qonni bor. 77. 477 mi? Ha. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta. 76. Ko'rib olinglar. Ha. Tarozda 100 yo'q. Tarozda bu. 476. 476. Bo'ldi. Bosdik. Hoji akam o'ynadi, davay. Ketdik. Davay. Живой deb qo'ying. Ketdi bismillah. Qani? Necha kilo? 489. Yettada qatar. Yettada muzladi. 487 kiloda muzladi. Qani burun? Burun qo'limda. Burunda.